Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, charchamasdan tan jonlaring sog'mi? Tushimizda to'xtang uka. Tushimizda obunachilar, yaxshimisizlar, charchamasdan bugun Ilhom tog'ami nevaralari va o'g'illari hasharga kelishgan. Otingiz nima edi? Murodjon. Murodjon. Siznikichi? Biloldim. Bilolni. Ilhom tog'am o'g'illari elektrik sohalarni o'zlari chiroyli qilib qilib berishyapti, duo qilib qo'yapsizlar, xudo xohlasa. Shu yerda oilaviy, ha? Tan jonlaring sog' bo'lsin aka, rahmat. Mana bu yoqda Sherali akam boshchiligida стояшка ishlar boshlangan. Mana shundan 3 marta boshim. To'rtinchisida olib tashlaysiz aka. O'rganib, Boshim. o'rganib bo'ldingiz aka. Endi чисто egib o'taverasiz boshingizni. Har zamondagi urib turaman. Bu nima ishlayapti? To'g'ri. Mana nima yo'layapsiz? Muhammadjon akam shu yerda, qo'shni Ismoiljon akam shu yerdalar. Sherali akam shu yerdalar. Nima gaplar aka? Nimalar bo'lyapti? Сварщик bo'lsa birortasi nima kesib o'tirib. Qadrdonlar, сварщик larga вызов. Boshlarimiz yolib ketyapti. Sherali akam 3 marta urdi. Ikkitasi katta-katta g'urra bo'ldi. Uni ko'rsata olmadik mayli. Yomon bo'lyapti. Issiq ham yaxshi bo'lyapti mana. Стояшка lar qilinyapti. To'g'rimi aka? To'g'ri. Bu yoqda mana malyar akalarimiz. Homiy aka, siz ham shu yerdanmi aka? Sayt bozordan? Duo qilib qo'yapti akamiz ham. Mana bu akamiz ham shu yerdalar. Aka, siz ham shu yerdan? Mahalladan. Obunachilar, duo qilib qo'yasizlar. Mana shu akalarimizni ham qo'ldan kelgancha mehnatlari bilan yordam berishyapti, qadrdonlar. Aka, siz qayerdan edi? Haqlabot. Haqilobod. Shu yerdan, ha? Bo'ldi. Duo qilib qo'yasizlar, qadrdonlar. Devorimiz bitta, xudo xohlasa, chekkacha. 10 qator bo'lib, endi bundan bag'ini yana uriladi. Qadrdonlar, kartalar befarq bo'lmasdan qo'llab-quvvatlab turinglar. Iltimos sizlardan, shu tepadagi pastdagi kartalar sizlar uchun. Qo'llab turmasalaring bo'lmaydi. Vaqtimiz oz qolyapti. 9 kun vaqtimiz qolyapti. Hoji onamiz kelgungacha qo'llab-quvvatlab turinglar. Iltimos sizlardan. Bobur akam aytdilar mana, Ilhom tog'am. Avval 9 kun vaqtimiz qolibdi. Ha, Ilhom tog'a, to'g'rimi? Hozirdan qo'llab turibsiz, xudo xohlasa. Shunaqa, qadrdonlar. Ozgina ozgina qo'llab tursanglar, xudo xohlasa bitirib yuboramizda. Ko'pchilik eshitmayapsiz, bilasizlar-u. Bobur akam bu yoqda gulini guliga qilib uryaptilar aka. Chiroyli chiqyapti. Chiroyli chiqyapti aka lekin. Obunachilar, mana baho berib yuborasizlar, devorlarni ham Bobur akam gulini guliga под nima edi? Подращипка. Подращипка qilib uryaptilar. Siz ham shu yerdamidingiz aka? Siz ham shu yerda. Hamma haqqilovodliklar shu yerda, hasharda. Qolganlarni ham taklif qilib qolamiz, obunachilar. Obunachi bo'lmasalar yana obuna bo'lib qo'yasizlar. Layk bosib, kommentariya qoldirib, kartalar befarq bo'lmanglar. Ozgina qolyapti. Shu kartalar sizlar uchun. Ozmi ko'pmi qo'llab tursanglar, xudo xohlasa. Chiroyli qilib bitirib, hammamiz birgalikda topshiramiz, qadrdonlar. Shunaqa gaplar, qadrdonlar, qo'llab, quvvatlab. Nima, birorta gapingiz bormi, Ilhom tog'a, gapirib olavering. Nima deymiz? Iltimos, kelinglar yordamga. 5-4 so'mdan bir qo'llab yuboringlar, mana shu hoji onani kelguncha tezroq ularni remontdan chiqarib, chiroyli qilib kutib olaylik. Hasharga kelmoqchi bo'lganlar nomerim lakasi tashlab beraveramiz mabodo. Haqqilovodliklar o'zi bilib oldi qayerda nima bo'layotganini. Shunaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, kartalar befarq bo'lmaysizlar degan umiddamiz. Xayr.